Agar qadringiz pul bilan o'lchanayotgan bo'lsa, demak sizni pulcha ham qadringiz yo'q. Pulim borida do'stlarim ko'p, pulim yo'g'ida hammasi ketadi deyotgan bo'lsangiz, siz qadringizni pul bilan o'lchab qo'ygansiz. Ular sizni yoningizga pulingiz borida kelyaptimi? U sizni hurmat qilmaydi. U faqat pulingizda qadrlaydi. U faqat pul uchun yoningizga keladi. Faqat pul uchun do'st bo'ladi. Sizni pulingiz yo'qolganda qadringiz yo'qolyaptimi? Demak, sizni qadringiz faqat pulga bog'lanib qolgan. Siz pul yo'g'ida ham shunaqa inson bo'lingki, pulsiz ham qadrga ega bo'ling. Pulsiz ham sizni hamma qadrlasin. Pulingiz bo'lmaganda ham hurmat qilsin. Siz qadringizni pul bilan o'lchab qo'ymang. Agar siz mana shu narsani o'zingizga qo'yib qo'ygan bo'lsangiz, atrofdagi insonlar ham xuddi shu narsani qiladi. Ya'ni puling borida do'sting bor, puling yo'g'ida do'sting yo'q degan narsani siz qo'ydingizmi? Bo'ldi. Siz mani qadrim yo'q, pulchalik deyotgan bo'lasiz. Siz pul yo'g'ida ham qadrga egaman deya olishingiz kerak.